gözlərin güzət ola bilərmi? Hə, güzətdim dədəsi. Bugünkü kiyən soğçular təqli, taxtli, obro itibarlı oylalardan ekən. Qızizi köçədə görüb yigit yaxtırıb qopdu. Kiyən orqasdan uqışdan çıxışını poyləb, orqasdan küzatıb manzıramızı bülü qopdu. Kiyən sürüşdürüb soğçuyu borubdu. Qarayın, özüge pişaq yigit ekən, ha? Yigit qayırda işlər ki? Qaysıdır oligoxunu bitirgan ekan. Hozir dadasini firmasida ish yurituvchi ekan. Tushunarli. Nomi ish yurituvchi. O'zi g'irt bezdelni bo'lsa kerak. Voy. Nima unaqa deysiz? Yolg'izgina o'g'il ekan. Otasini ishini davom ettiradi-da. Ko'pincha boyi bolalarini nom ishlaydi. O'zlari esa ko'chada taralli bedod bo'lishadi. Tavba qildim. Qachon qarasa kelayotgan sovchilardan kamchilik topib o'tirasiz-a? Menimcha siz erkatoy qizingizni qizg'anib, uzatgingiz kelmay bahona qidirib yuribsiz-a? Axir 2 yildan beri sovchi kutamiz u. Har gal kuyovlikka nomzodlar siz bilan ko'rishgandan keyin aynib ketishyapti. Nima qilib men aynitib yuborayotgan ekanman? O'zingizni bilmaslikka olmang. Suhbatlashayotgan yigitlardan kelinni mahriga nima berasan deb so'rayotgan ekansiz u. Menim hayron bo'layotgandim. Nimaga siz bilan gaplashgandan keyin aynib ketishyapti deb. Bu gaplarni o'rtada turib sovchi yuborayotgan dugonamdan eshitib qoldim. Ha bu nimasi dadasi? Ha nima? Biz shu kuyov taraf bergan mahrga zor bo'lib qolgan kunimiz bormi? Aqling yetmagan ishga aralashma. Yigit tomon bir yoshlar uchrashib ko'rsin deyishyapti. Nima deysiz? Avval kuyov bo'lmiş yigit men bilan uchrashadi. Meni suhbatimdan o'tgandan keyin qizim bilan uchrashadi. Bo'ldi, gap tamam, vassalom. Nima siz qadimgi zamonni shohlari-yu qizimiz malikami deki, avval kuyov bo'lmiş sizni sinovingizdan o'tish kerak. Ey xudoyim, ey. Bu kechda qizimni qachon uzatamiz, a? Berdik, yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kirsam maylimi? Marhamat, sizga nima kerak? Nima emas. Kim deng, Ruxshonaxon? Menga siz keraksiz, Ruxshonaxon. Men? Ha, siz. Kecha uyingizga sovchilarimni jo'natgan edim. Lekin dadangiz uchrashuvga ruxsat bermabdilar. Avval yigit men bilan ko'rishsin debdilar. To'g'ri, buni bilib turib nega yana uchrashuvga keldingiz? Ha.
Dadangiz qiziq odam ekan. Ha, men dadangizga emas. Sizga uylanaman-ku. Avval ha, ikkita yosh uchrashmaydimi? Ana undan keyin kattalar ko'rishmaydimi? Bilmadim. Bu dadaning talablari. Endi boring. Hali zamon dadam kelib qolishlari mumkin. Yaxshi. Nima qilib kelsalar? Bahonada uchrashib gaplashib olamiz. Dadam duch kelgan joyda gaplashavermaydilar. Alohida eshikni yopib qo'yib o'zlari erkakchasiga gaplashadilar. Ja, qo'rqitardingiz-ku, ha? Mayli. Chaqirsalar boraveramiz-da. Men avval o'zimiz kelishib olamizmi deb kelgandim-da. Men dadamdan o'tib biron ish qilmayman. Yaxshi boring. Ha, mayli. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Borsak, boraveramiz. Lekin mana ko'rasiz. Albatta dadangizni roziligini olaman. Buni hali vaqt ko'rsatadi. Mayli. Lekin aytib qo'yay. Har bir meniki bo'lasiz. Assalomu alaykum. Voy. Ruxshon. Senga gap otib ketyapti, mana yigit. Assalomu alaykum. Kecha sovchilarini jo'natgan ekan, bugun uchrashish uchun kelibdi. Lekin ko'rinishi chakki emas, chiroyli yigit ekan. A bu kiyinib olgandan deyman. O'ziga to'qoylarga o'xshaydi. A? Voy. Mashinasini ko'rdingmi? A? Mashinasini boshim ko'ramanmi? Baribir dadamni sinovlardan o'tmasa to'g'ri kelmaydi. Ha. Dadangni bu ishga befarq bo'lmaganlar juda ham yaxshi. Ruxshona, bilasanmi? Dading to'g'ri ish qiladilar. Mana. Meni otam aralashmagan hayotim nima bo'ldi? Ko'pga bormadi. Bizning uyimizda dadamning aytganlari bo'ladi. Qiziq. Bordi-yu, yigit dadangga yoqib, senga yoqmasa nima bo'ladi? Indamay tiyib ketaverasanmi? Bilmasam. Kuyovlikka nomzodlarning bittasi ham dadamdan o'tib menga yetib kelmadi. Mengacha yetib kelsa, keyin o'ylashib ko'rarmiz. Voy Ruxshonay. Biram soddasan-de. Baribir sevilib turmush qurganga nima yetsin? Mana men onamni qistovlar bilan turmushga chiqdim. Sevmadim, sevilmadim. Oxir oqibat nima bo'ldi? Hattoki bitta farzandli ham bo'lmasdan ajrashib o'tiribman. Siqilmang Dilnur opa. Hali hammasi oldinda. Sizga ham hali baxt kulib boqadi. Xudo xolasa. Hozir qahva qo'yib keling, keyin davom ettiramiz, xo'p? Qiziq. Nega men ishda vaqtimda shunaqa chiroyli yigitlar kelishmaydi? Xo'sh, Umidjon, yaxshi yuribsizmi? Ishlar qalay? Yaxshi, rahmat. Yuribman. Dadam soyalarida. Yaxshi. Salomat bo'ling. Uydagilar sovchi bo'lib kelishgan edi. Bo'lg'izi kuyov bilan o'zim suhbatlashaman degan ekansiz. Ana, kelaverdik sekin, gaplashaylik deb. Savollaringiz bo'lsa bemalol, ish qilib
sınavlarınızdan otsak bo'lgani. Yaxshi. Juda yaxshi. Bilasiz, Ruxshona qizim meni ikkita o'g'limdan keyin Xudodan so'rab olgan qizaloq. Xabarim bor. Qiz farzandlar o'zi boshqacha bo'lishadi. Dadam ham opa-shamni juda boshqacha ko'radilar. Shunaqa deng. Men siz bilan qizimga beriladigan mahr haqida suhbatlashmoqchi edim. To'yda kuyov tomonidan kelinga beriladigan mahrni aytyapsizmi? Ha. Aynan shuni. Ha, mahrmi? Nima desangiz, qancha desangiz, nima so'rasangiz, shuni berishga qurbim yetadi. Ha, shunday deding. Xo'sh, qancha va nima bera olasiz unda? Turli taqinchoq, pul, mashina. Agar xohlasa, xonadonim istagan xonasini berishim mumkin. Ruxshona xon nima istasalar, shuni bera olaman. Shunday deding. Ammo bu beradigan narsalaringiz meni qoniqtirmadi. Sizga javob yaxshi yigit. Tushunmadim. Bu narsalar kam desangiz, istagan narsangizni muhayyo qilaman. Ayting. Yo'q o'g'lim. Siz hech qachon men istagan narsani qizimga mahr o'rnida bera olmaysiz. Qani. Alloh akbar. O'ziga siylab. Yoshi 23ga kiribdi-yu. Buni nos qilishini-chi? O'zi qancha mahr so'rayapti ekan? Umjon, xafa bo'lmay ketding o'g'lim. Uydagilarga salom ayting. Rahmat, rahmat. Katta salom aytaman. Avna, kuyov bola yana sinovdan o'tmadimi dadamni? Dadamga hech tushunmayapman-da. Bu kechda singlimni yoshini o'tkazib qo'ymasalar bo'ldi. Nimasini aytasam bo'lar? O'zim ham shu qaysar otanga tushuntira olmayapman, bo'lar? Bu yerda hali seni ham uylantirishimiz kerak. Voy, bunaqada bu singlingni qachon uzatamiz, a? Kelgan sovchilarni qaytarib yotibdilar. Menga qara, bo'lar? Xorijdagi akangga telefon qilsang-chi. Zora shu qaysar otang akangning gapiga quloq solsalar. Uf, dadam o'zi singlimning mahriga katta pul so'rayaptilarmi yoki katta narsa so'rayaptilarmi? Qo'shqaydi shuni bilsam, bo'lam. Kuyov tarafdan bergan mahr baribir otangga emas, bizga emas, singlinga bo'ladi-yu. Voy, ikkisini yaxshi o'ylaydi-ya. Yigitni ko'rdingmi? Ensasini qotirib chiqib ketdi. Ha, endi kimga ham yoqadi? Bo'lajak qaynotang kuyovni savol javob qilsa. Uni ustiga mana bunda antiqa narsalarni so'rab tursa. Agar meni ham bo'lajak qaynotam shunday savol javob qilsa, qizing boshingda qolsin deb men ham chiqib ketgan bo'lardim. Balki dadang yaxshilikni ko'zlab bir nimani so'rayotgandir. Mayli, nima ham qilardik, bo'lar. Endi to'y nasib qilgan paytda bo'ladi, bolam. O'tiraveringlar. Nasib qilganda bo'ladi deb. Meni ham sevgan qizim uzatib yuborishadi. U qolaman burnimni tishlab. Men avval singlimni uzatib, keyin o'zim uylanmoqchi edim. Bor, sana ona uylarimi? Mana, yana sovchilar kelib chiqdi. Qarang. Hop, hozir chiqyapman. Kelaveringlar. Thank you.
Hicrası yaxşı kız. Şu salonu izi oldu da maşinem buzulup kalırdı. Şu motor kısmını karayotken de Behos'un temir kesip vardı. Şu bronta... Kelin Odri. Bursa yordam kulağılıysın mı? Başkaça kız eken, bir kuruşta yüreğim cizillep gitti. Turmuşka çıkmaya gelme ki, ismini sorasan şılkımdı koylasa gerek. Kechqurun spirt bilan abrabozga qilib yot surib qo'ysiz, xudo xolisa yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat sizga kattakon. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Alo. Bolam, yaxshimisan? Nevaralarim yaxshi yurishdimi? Kelinim yaxshimi? Endi qachon qaytasizlar endi xorijdan? Yo'q, hali 2-3 yilsiz kelmaymiz degan. Ha, mayli. Omadingni bersin, o'g'lim. Yo'q. Hali sening to'yini boshlaganimiz yo'q. Nima? Onang senga ham deydi yoqildimi? Sinovingizni yengilroq qiling deb menga aql o'rgatyapsanmi? Bolam, kuyovlikka kelayotgan yigitlarning ichida meni ko'nglimga yoqadigani chiqqani yo'q hali. Bilaman, singlingga ham yoqish kerak. Avval menga yoqsin. Keyin singlingga yoqqandan keyin to'y bo'ladi. Xo'p. Men uni majburlab uzatib yubormayman. Xo'p, mayli. Salom et. Nevaralarimni o'p qo'ygin. Bo'pti. Nega hech kim meni tushunishni xohlamaydi-ya? Men qizimni meni uyimdan ketgandan keyin qiynalishini xohlamayman. Ruxshona, bugun juda ham zo'r kun bo'ldi. Rahbarimiz bog'li ruxsat berdilar. Ha, nimasini aytasiz? Dilnur opa, yuring biznikiga, mazza qilib o'tiramiz. Yo'q, ey Ruxshona, sizlarning uylarda adeylar, oyilar borlar. Xijolat bo'laman. Yurundan ko'ra biroz ko'cha aylanamiz. Mayli, men ham anchadan beri piyoda yurmaganman. Akam ishga har doim o'zlari tashab qo'yadilar. Dadamni ku aytmay, sal kech qolsam telefon qilaveradilar. Ruxshona, bilasanmi? Sizlarning oilangizga juda ham havasim keladi. Sizlarning uyingizda dadangizning gaplari gap, to'g'rimi? Ha, dadamning gaplarini hech kim ikki qilmaydi. Oyim ham, akalarim ham
Dedem nohuzga qarab turishadi. Ruxshona, men katta bo'lgan sarim shuni bilib boryapman. Bizni uyimizda bo'lsa, buni haqqisi. Oyim uyda umuman dadamni hurmat qilmaydilar. Hattoki bir xilda jahllari chiqqanda qarg'ab, so'kib gapiradilar. Dadam bechora bunga chida olmasdan alamlarni ichkilikdan oladilar. Lekin oyis ko'rinishidan unaqa ayolga o'xshamaydilar-ku? Ha, oyim shunaqa. Ko'chadagilarga o'zlarini shunaqa ko'rsatadilar. Bir gapirib, o'n kuladilar. Lekin bilasanmi, uyda esa butunlay boshqa insonlar. Meni ham aslida turmushimni buzilishiga oyim sababchilar. Qaynonam aslida yomon ayol emasdilar. Onamlar ha deb menga uyga borganda gap o'rgataverib, axir turmushimni buzdilar. Dadam necha marotaba qizingni oilasini tinch qo'y, tinch qo'y, sen aralashma deb aytdilar. Lekin baribir oyim o'z bilganlaridan qolmadilar. Xafa bo'lmang Dilnora opa, hali hayot oldinda. Baxtingiz ochilib ketadi, mana ko'rasiz. Menga eng alam qiladigan nima bilasanmi Ruxshona? Oilamdan ajratib olib keldilar-u, lekin hozir men oilada xuddi ortiqcha insondekman. Tezroq tengingni top, turmushga chiq deb har kuni urush qiladilar. Har kuni o'tiraverasanmi ammamni buzog'iga o'xshab deb tinch qo'ymaydilar. Bir-ikki mahallaga orqamdan borganlar ham onamlarning fe'llarini eshitib aynib ketishdi. Xullas, shunaqa gaplar. Ichingizda shuncha dardingiz borligini bilmagan ekanman, Dinora opa. Ha, bu kulib turgan chehraning orqasida nima borligini o'zim bilan Alloh biladi. Ruxshona, yura qol, biror kafega kirib shirinlik yeymiz. Shu payt juda ham shirinligim kelib qoldi. Mayli, men shunday dadamga telefon qilib olay, xavotir oladilar. Bilasiz-ku. Dada jonisi, kecha kelgan sovchilarning o'g'li bugun yoningizga kiradi. Mayli, kelaversin-chi, suhbatlashamiz. Endi sal suhbatingizni yumshoqroq qiling. Bu oila yaqin dugonamning qarindoshi ekan. Juda yaxshi, taglitugli oiladan ekan. Yigit ham juda ham ma'nili bola dedi o'rtog'im. Ko'p bunaqa ma'nili yigitlarni ko'rdik. Dadasi, iltimos menga ayting. Kelayotgan yigitlarga qizimni mahriga nima berasan deb nega uyalmay so'rayapsiz? Juda bo'lmasa, shu safar shuni so'ramang. Dugonam eshitsa nima deydi? Uyat-ku axir. Onasi. Men senga so'rovlarimga aralashmagin deganmanmi? Aralashmasam to'y cho'zilib ketyapti-yu. Nasib qilgan paytda bo'ladi. Men ko'p oilalarni ko'ryapman. Arzimagan narsalarga ajralib ketishyapti. Yigitlarda subut qolmagan. Shuning uchun ko'nglimga yoqqan yigitga rozilik beraman. Sen meni shoshirma. Onasi, shoshirma. Xo'p, dadasi. Sizni tanlovingizga ishonaman. Endi men nima ham qilaman? Kasbingiz nima edi o'zi? Mana o'zim biznesim bor. Xorijdan qurilish materiallari olib kelib sotaman. 3-4 ta do'konim bor. Topishim yomon emas. Qizingizni bersangiz, egan oldida, yemagani ketida hech afsuslanmaysiz. Shunday deng. Yaxshi. Xursandman. Bu o'zini eplab olgan yigitlardan ekansizlar. Menga qarang,
Bu kızımın mahrege nima bermoqchisiz? Bu nima deganingiz? Mahr degan so'zi ma'nosini tushunmaysizmi? Kelinga bir amr sovg'amdi. Shariatda kuyov tomonidan kelinga to'y kuni nikoh o'qilishidan oldin domla mahrga nima ataysiz deb so'raydi. Siz mahrga atagan narsangizni aytasiz. Men ana shu nima ataganingizni domladan oldin so'ramoqchiman. Nega deb mana kelin bola xohlagan narsasini so'rasan. Yerda bo'lmasa, osmondan bo'lsa ham olib beraman. Shunday deng. Afsus sizga. Men sizdan bunday javob kutmagan. Ayting axir, bu jalaga summangiz bordir. Topilmasa, pulni to'layman. Men kutayotgan narsa bu bebaho. U cheksiz. Onun narxi yo'q. Ama ajoyib inson ekansiz. Bu dunyoda bebaho narsani o'zi yo'q. Pulga hamma narsani sotib olsa bo'ladi. Aytishadi-ku, puling bo'lsa changalda sho'rva deb. Takshuti qizingiz biznikida hech narsadan kam bo'lmasdan zorig'may malikalarda yashaydi. Bundan ko'nglingiz to'q bo'lsin, otam. Savdoyimiz pishmadi-ku, mulla yigit. Qizi bor, boshqa uyga eshigini taqillatishga to'g'ri kelar ekan. Mayli, nima ham qilardik. Lekin siz juda ham adashyapsiz, amaki. Qizingizni hali ko'rganim yo'q. Uydagilarimni tarifi bo'yicha oldingizga kelgan. Ertaga qizingiz bundayroq xonadonga tushib qolsa, afsus qilasiz hali. Amin. Assalomu alaykum. Assalom. Keling, yaxshimisiz? Sizga kimdir kerakmi? Ha, tunov kuni kelganimda boshqa qiz bor edi o'rningizda. Ha, Ruxshonani aytyapsiz menimcha. Shunaqami? To'g'risi ismini ham bilmayman. Ruxshona birozdan so'ng keladi. Biror ishingiz bormadi unda? Nima desam ekan? Ochig'i, u qiz menga juda ham yoqib qoldi. Agar bironta yigitga unashtirilmagan bo'lsa, shu manzilini olib Sochi bormoqchi edim. Ha, shunaqa deng. Ruxshona hech kim bilan unashtirilmagan, lekin juda ham xaridorlari ko'p. Sovchilar tinimsiz kelishyapti. Lekin bilasizmi, sovchilar uylarga qanday kelishayotgan bo'lsa, xuddi shunday qaytib ketishyapti. Qiziq. Sir bo'lmasa nima uchun? Sizga o'xshagan yigitlar shunaqa ishxonaga kelib, ko'rib, sovchilikka so'rab kelishadi. Lekin Ruxshonaning otasi kuyovlikka nomzod yigitlar bilan ko'rishib, suhbatlashmaguncha Ruxshona yigitlar bilan uchrashmaydi. Ishonasizmi? Bu holat 2 yildan beri davom etmoqda. Nahotki shu paytgacha shunday chiroyli qiz biror marta uchrashuvga chiqmagan bo'lsa. Ha, eng qizig'i ham shunda-da. Chiqmadi. Bu qizi dadasi kelgan sovchi yigitlar bilan nima haqida gaplashadi, bilmaysizmi? Ha, Ruxshonani aytishchi, kuyovlikka nomzod yigitlar bilan Ruxshonaning otasi qizimga mahrlikka nima berasan deb so'rar ekan. Mahr? Ha. Lekin bilasizmi? Yigitlar nimani aytishsa ham otasini ko'ndira olishmayapti. Yoki aytayotgan narsalari kamlik qilyaptimi? Bunisini tushunmadim.
qilib, shunaqa muammoda. Tushunarli. Menga Ruxshona manzilini bera olasizmi? Ha, albatta beraman. Mayli, siz ham omadingizni sinab ko'ring. Ruxshona aka, yaxshimisiz? Hay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lingiz yaxshi bo'lib qoldimi? Rahmat. Ancha yaxshiman. Yara ham ancha tuzalib qoldi. Sizga alohida rahmat aytganim kirganman. Chiqarda duganingiz bor ekan. Ha, yo'lda sal ushlanib qolgandim. Ha, buni bildim. Yaxshi bo'ldi o'zingizni uchratib qo'yganim. Ha. Sizga minnatdorchilik yuzasidan qahva bilan shirinlikka taklif qilmoqchi edim. Rahmat, hojati yo'q. Iltimos qilaman, yo'q demang. Uzr. Dadam qattiq turadilar. Yigitlar bilan uchrasha olmayman. Bo'lmasa, sovchi yuborishdan oldin dadangiz bilan uchrashib, suhbatlardan o'taman. Yaxshi qoling. Menga yoqqaningiz bilan ovora bo'lmang. Baribir dadamning sinovlaridan o'ta olmaysiz. Toba. Hozirgi zamonda shunaqa qizlar borligiga ishonging kelmaydi. Siya. Qizingizni ko'rib yoqtirib qoldim desam, nima derkinlar? Mart bo'lib kelishga kelib oldim. Ichkariga kirishga yurak dov bermayapti-ku. Qancha mahr bera olasan desalar, boy bo'lmasam. Eh, oyim aytganlariga ko'nsam bo'lar ekan. Avval biz borib kelaylik degandilar, ha? Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Keling, mehmon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kim kerak edi? Menga Ruxshonaning dadasi kerak edi. Ha, sizni ham suhbatga chaqirganmidilar? Shunaqa desa ham bo'ladi. Keling, kiring. Rahmat. Keling, mehmon. Dada, kuyovlikka yana bir nomzod yigit kelibdi. Kiraversinmi? Kiraversin. Keling, mehmon. Rahmat. Keling, assalomu alaykum. Bari yaxshigina yigitga o'xshaydi. Dadamni ish qilib shu yigit suhbatdan o'tsin-da. Bu ketishda singlim uzatilmasa, men ham sevgilimdan quruq qolaman. Eng asosiysi esa singlimni yoshi ham 23 dan o'tyapti. Tezroq chin baxtini topa qolsin-da. Ishonasanmi, bolam? Qaysi yigit dadangni oldilariga kirib ketsa, to chiqqunlar uchun yuragim tars yorlaydi deya.
Vay, içkerden ne mekepler buluyordun ki ne? Lekin bu sefer daha uzak kalıp geçti. Dadam savunlarımla arası tuzlap, makarge bunca veresan diye yaptılar şekli. Vay bolama, yüreğimi senem yormayın. Doğrusu ne etsem, bu yigit senin geyem anca makul geyen şekillik. 3-4 günden beri gizden kalmayacak eken. Bunda dadam razı bulmagunca çıkmaydı şekli bu kumpar. Vay ne maksa kısın, dedenin razı kıp çıksa bas. Vay iş kılıp yakşı oylanıp olası bolsun da. Hala soğukçuları yem kemadı. Gelin. Onası? Niye? Yengilik var gökşeydi. Kan yürüyün çayı. Kan yürüp olam. Onası? O adas. Aleyküm assalam. Hurşit Bey, aynen beni köylümdeki yiğit egeller. Vay. Yerdeki soğukçu yuvar edin buldular. Vay, vahlı durup koyup sizi, o kadar da yor bu gene diye. Mel, daha kalırsın ki yeni sefer. Ben bu kuş kapağı bir de gider yet kızı. Oh, bon. Rahmet. Rahmet. Sağ olun, yanım. Yaşı bari. Bir de gilerek selam ettin. İlahım ahırı bilen hırsant kılsana. Bu yiğit kurma var. Nema deyip Kaysar çoğulunun razılığını aldı iken. Şu payet geçe hiç çınamayın mı? Dedem mi kanak kondurduyuz? Ya kalın pulu yukatlar olsun mu ettiniz mi? Bu, dedeyiz ikilamızı ortamızdaki sır. Dedeyiz şunu kokladı. Ne yok diye olmadı. Hafı bulmayın. Vada bir gemi. Fet olmayayım ben. Hatta ben gemi? Hatta siz gemi. Vakti ki gemi bilip olarsınız. Mayla, numayam kılardım. Numa bu gemdeyim, dedem toyumuzga razılık verdiler. İşonasiz mi? Uyda hamma xursan. Hamma to'yga tayyorgarlik qilyapti. Ayniqsa akam rosa xursan. Kechagina borib, ularni ham fotiha qilib kelishdi. Bizni to'ydan bir oy o'tib, akamni ham to'ylarini qilishar ekan. Yaxshi bo'pti-da. To'y-to'ylarga ulanar ekan-da. O'zicha hamma yo'g'ini o'zi qizil chiroq qilib ushlab turgan ekansiz-da. Men emas. Dadam svetoforning yashil chiroqlarini yoqishga qo'ymayotgandilar. Ruxshona, sizdek qiz menga nasib qilayotgandan juda ham xursandman. Dadajonimizga ham rahmat. Shuncha kuyovlarni sinovdan o'tkazib, sizni men uchun saqlab turganlar uchun. Bu taqdirda, Xurshid aka. Bo'lmasa o'zingizni mashinangizda aptechka turib, bizni salonga kelarmidingiz? Shuni ayting. O'sha paytda aptechka ismi ham kelmabdi. Lekin Dugonangizam juda ham yaxshi qiz ekan. Siz to'g'ringizda yaxshi gaplar gapirib berdilar. Siz to'g'ringizda rosa menga maqtab gapirib berdilar. Ha, Dilnora opa rosa yaxshi qiz. Ularni ham baxtini bersin. Bo'lmasa kelin bola qani ketdikmi uzuk talashga? To'yga ham yaqin qoldi. Ketdikmi? Ona kızım, sen yığlamayın. Sen yığlasa, beni canım kıynarız. Ben, hem meyleden, minden bir razımı. Minden keyin, birbiriler bilen, ahıl buluyorlar. Onayını ihtiyat
qilinglar. Unda demaysiz-ku. Mana nevaralar ko'rdingiz. Hali ularni to'ylarda ham bo'sh bo'lish inoqim nasib qilsin. Unda demay. Qaniydi. Qaniydi. Lekin mana imkoni yo'q. Allohga beadad shukr. Allohga shukr. Farzandlarini to'yini ko'rmay o'tib ketayotganlar bor. Allohimga shukr. Uchchala bolamizni ham uylab joyladik. Hammasidan hech bo'lmasa ham bittadan bolasini ko'rdik. Men hayotimdan mingdan ming roziman. Dadajon, akamlar ham uyga yaqinlashib qolishibdi. Hademay kirib kelishadi. Mayli. Eson omon yetib kelishsin. Sadoqat. Bo'lasi. Gapiring dadam. Bo'ldi. Oğlumuz endi uyda qolsin. Xorijga qaytib ketishmasin. Meni o'rnimda ota bo'lib bosh bo'lsin. Xo'p bo'ladi desin. O'tirjam bo'ling. O'g'lingiz ortga qaytmaydi. Uyda qolamiz degan. Yaxshi. O'g'lim Xurshidbek. Shu yerdan dedim. Menga bergan mahr va'dangiz esingizda, ha? Esimda, esimda. Shu va'dangizda turasiz degan umiddaman. Xavotir olmanglar. Siz o'ylagandan da ziyoda va'damda turaman. Xotirjam bo'ling. Sizga ishonaman. Ko'zimni oq qorasi yolg'iz qizimni sizga omonat topshiraman. Buvajon, buvajon, biz keldik. Akalar keldiyo. Oyjon, adajon, biz keldik. O'zingga beadad shukr. O'zingga shukr. Didor qiyomatga qoladi. Sen ahvolingni ko'rib siqilib ketyapti. Bir haftadan beri tuz totmayapti deb yuraklari ezilib ketdi. Nima qilay Xurshid aka? Dadam o'tganlariga bir hafta bo'lsa ham ishonolmayapman. Xuddi hozir eshikdan kirib kelayotgandek tuyulaveradi. Men endi dadamsiz qanday yashayman? Kichkinagina, xafa bo'lma. O'zingni qo'lga ol. Men yoningdaman-ku. Bu so'zni dadam meni erkalatganda aytardilar. Siz qayerdan bildingiz? O'shanda seni qo'lingni so'rab dadang bilan suhbatlashgani borganimda dadang menga shunday deganlar.
kichkinagidan meni jonu jahonim. Bu jahonimga yarasha menga qanday mahr berasiz deb so'raganlarida mahrku o'z yo'liga. Lekin amakijon, meni boyligim unaqa ko'p emas. Lekin qasam ichib aytamanki, hatto qizingiz sizni yo'qotib qo'ygan taqdirda ham hech qachon yetimlikni his qilmaydi. Uni xuddi sizdek mehr berishga, uni sevib ardoqlashga, hech qachon ko'zlardan azob ko'z yoshlar oqmaslikka va'da beraman. Men uni albatta baxtli qilaman. Menga ishoning deganimda dadang rahmatli xursand bo'lib ketib, meni bag'rlariga bosib, agar taqdir nasib qilgan bo'lsa, qizimni senga berganim bo'lsin deb to'yga rozilik berganman. Endi men o'sha va'damda turishim kerak, kichkinam. Bo'ldi, yig'lama. Dadangning ruhlari bizni kuzatib turibdi. Demak, dadamni so'ragan mahrlari men uchun beriladigan mehr bo'lgan ekanda. Mehr bo'lganda ham oddiy mehr emas. Otalarcha mehr.